Prokuratura, sudda ishlab yurgan paytimizda hayotiy voqealarimizni jamlab, ko'rgan kechirganlarimizni jamlab, mana shunday badiiy asar sifatida o'quvchilarga beryapmiz. 16 ta detektiv janrdagi kitoblar muxlislar tomonidan e'tirof etilyapti. Bundan tashqari, kitoblarimiz rus tiliga, ingliz tiliga tarjima qilinib, sotuvga chiqarilgan. Keyingi paytda, albatta, Javohirning bobosi sifatida tanilgan bo'lsa-da, lekin bugun o'zimning ijodim bilan ham muxlislar e'tirofiga sazovor bo'layotganimdan baxtliman. Qandaydir musobaqa o'ynaganday Javohir bilan. Sulolamizning shon sharafini, shavkatini qay birimiz ko'proq ko'taramiz deb. Albatta, qolmaslikka harakat qilyapman. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan yuz ko'rishib turganimdan xursandman. Bugun oila va farzand tarbiyasi to'g'risida bir ikki og'iz suhbatlashishni joiz bildik. Maktab bor, to'g'ri, universitet bor undan keyin, lekin baribir oilaning o'rni farzand tarbiyasida muhim. Ota bobolarimiz ota onalardan tashqari buva buvilarning o'rnini ham muhim bilishgan. Tarixdan ma'lumki, o'sha Mirzo Ulug'bekni mana shunday buyuk olim qilib tarbiyalagan uning bobosi Amir Temur va momosi Bibixonim bo'ladi. Bunaqangi misollar juda ham ko'p. Shaxsan men ham o'sha bitta oilada uchta chempionni, Javohir Sindarov, Islombek Sindarov va Humoyun Sindarovlarni tarbiyalagan bobo sifatida mamlakatimizga tanilganman va mana shundan o'zim faxrlanaman. Javohir 3 yoshda kompyuterlarga, telefonga shunaqa qiziqib qoldi. Juda ham mukkasidan ketdi. Hatto shu biz taqiqlashlarimiz kor qilmay qoldi. Xohlagan paytda shu telefonga, kompyuterga yo'l topib, ana shu bilan o'ynashga tushdi. Men birinchi navbatda shu bolaning iqtidori borligini, chunki 3 yoshda kara-kara jadvalni to'liq bilardi. 3 yoshda har qanday sonlarni, telefon raqamlarini qo'shish, ayirishlarni kattalarday tasavvur qiladigan paytda men o'yladim, demak, bu bola iqtidorli. Bu bolani iqtidorini qanday qilib foydali tomonga bursam bo'ladi degan narsada bosh qotirib, shaxmat mana ana shunda meni xayolimga kelgan. Xotira shaxmatda juda ham muhim rol o'ynaydi. Javohirni o'sha 4,5 yoshdan boshlab shaxmat to'garagiga bergan. Shaxmat to'garagidan, shaxmat maktabidan to uyga borgancha mashinada ketganimizda ularga men ko'proq ertaklar so'zlab berganman, ko'proq ularga o'sha hayotiy boshimdan o'tkazgan narsalarni so'zlab berganman. Ular doimo maroq bilan eshitishgan va yana yana deb talab qilishgan. Ba'zida ularga kelinglar, maqol aytamiz deb maqol aytardik. O'zbek maqollarini har biri 100 ta, 200 tadan o'zbek xalq maqollarini ishlatardi. Hozir ham ular eslashadi mana shu voqealarni. Bular albatta bolaning xotirasiga, bolalarning rivojlanishiga, so'z boyligining oshishiga ijobiy ta'sir qiladi deb o'ylayman. Endi bolaning yoshligini ham yo'q qilmaslik kerak. Bola bolaligicha qolishi kerak. Shuning uchun albatta shaxmatda uzoq o'tirish uning o'troq bo'lib qolishiga, ba'zan jismoniy sog'lig'iga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun biz shaxmatdan kelgandan keyin har kuni, deyarli har kuni mana shu 3 ta nevaram, men yana boshqa nevaralarimni qo'shib futbol o'ynardik. Ya'ni bolalarga xos bo'lgan, men o'zimni boladay his qilib, ular bilan o'sha baqirib, chaqirishib futbol o'ynardik. Har kuni. Javohirda nima bo'lmadi, mana shu paytda bo'lmagan narsa, u ko'chaga chiqib bolalar bilan unday ko'p o'ynay olmadi. O'ynagani o'sha shaxmat to'garagida, maktabda bekorchi vaqti bo'lmadi. Mana yoshlik paytda qarindoshlarimiz Javohir kelib bir gaplashaylik sen bilan deganda, u katta kitobni ko'tarib kelib, bobo meni vaqtim yo'q deb kirib ketganda, akam o'shanda hayron qolgan. Aytganki, bu kichkina bolani ham vaqti yo'q ekanda deb turing. Qiyinchiliklar juda ko'p emas. Qiyinchiliklar 10-15 yil uzog'i bilan. Va undan keyin rohat, farog'at. Siz bir umr o'zingizga kerakli narsani yaratgan bo'lasiz. 10-15 yil mazza qilib, agarda ko'chada o'ynab yuradigan bo'lsangiz, o'sha ilm bilan shug'ullanmaydigan bo'lsangiz, kitob o'qimaydigan bo'lsangiz, bir umr qiyinchiliklarda yashashingizga to'g'ri keladi. Qaysi biri yaxshi? Ana buni o'zingiz tanlab ko'rishingiz mumkin. Men hayotda o'zim tanlagan bir 3 ta yo'l bor. Ana shularni ham sizlarga ilingim kelyapti. Demak, 3 tagina qoida. Birinchisi, bir kunda kamida 1 soat ilm. Bu aqlimizni charxlaydi. Bir kunda 1 soat, kamida 1 soat jismoniy tarbiya, bu jismimizni poklaydi. Va bir kunda 1 soat savobli ishlar, ota-onaga xizmat qilish, ota-onaning ko'nglini olish, hatto ulardan qo'ng'iroq qilib bir hol-ahvol so'rash, yo'lda yotgan bir toshni olib chekkaga olib qo'yishingiz o'zi ham savob sanaladi. Va bu qalbni poklash. Ana, aqlingiz doim o'tkir, tanangiz sog' va ko'nglingiz pok bo'lgan inson, o'ylaymanki, hayotda juda katta marralarga erisha oladi. Zafarlar doimo u bilan birga bo'ladi.